Assalomu alaykum, hurmatli tibbiyot universiteti talabalari va shifokorlar. Men Mandar Donovbekov Abdulloyev, sizlar bilan farmakologiya kursimizni davom ettiramiz. Bugungi darsimizda yana biz farmakologiyani xususiy qismiga o'tdik. Bundan oldingi qismda umumiy farmakologiyani ko'rib chiqdik. Endi bu darslarimizdan boshlab farmakologiyani xususiy qismiga o'tamiz. Xususiy qismda aytganimiz farmakologiyani dori vositalarini konkret guruhlarga bo'lib o'rganamiz. Xususiy farmakologiya. Bugun birinchi darsimizda, ya'ni xususiy farmakologiya birinchi darsda nerv sistemasidan boshlaymiz. Nerv sistemasiga ta'sir etuvchi dori vositalari. Odatdagidek bugungi darsimizga reja tuzamiz. Birinchi rejamiz nerv sistemasi haqida qisqacha tushuncha olamiz. Ikkinchisi neyrotrop dori vositalarini haqida tushuncha va ularning klassifikatsiyasi. Uchinchisi afferent nerv sistemasini bloklovchi dori vositalari. To'rtinchisi bo'lib afferent nerv sistemasini stimullovchi dori vositalari haqida gaplashib o'tamiz. Xo'p, endi nerv sistemasi haqida tushuncha beradigan bo'lsam, nerv sistemasi bizda ikkita katta qismga bo'lib o'rganiladi. Bular markaziy nerv sistemasi va periferik nerv sistemasi. Markaziy nerv sistemasiga bizga keladi bosh miya va orqa miya. Periferik nerv sistemasiga esa shu bosh miya va orqa miyadan tashqari barcha nerv qismlari periferik nerv sistemasiga kiradi. Bular bo'lishi mumkin ana shu bosh miyadan chiqadigan 12 juft bosh miya nervlari bo'lishi mumkin yoki orqa miyadan chiqadigan 31 juft nervlar bo'lishi mumkin. Bundan tashqari gangliyalar bo'lishi mumkin yoki o'sha orqa miyadan chiqadigan yulduzlarning barchasi periferik nerv sistemasiga kiradi. Endi bizda nerv sistemasiga ta'sir etuvchi dori vositalari ham klassifikatsiyasi nerv sistemasi anatomiyasiga o'xshash bo'ladi. Ya'ni biz nerv sistemasiga ta'sir etuvchi dori vositalarini neyrotrop dori vositalari deb ataymiz. Neyrotrop dori vositalari ham ikkiga bo'linadi. Ya'ni ular markaziy ta'sir etuvchi va periferik, ya'ni periferik ta'sir etuvchi dori vositalariga bo'linadi. Periferik nerv sistemasiga ta'sir etuvchi dori vositalarini ikkiga bo'lib olamiz. Ya'ni ular afferent va efferent. Bu afferent va efferent nima degani? Bu biz oldingi kurslarda yoki anatomiya kurslarida o'qiganingizda afferent bu markaziy o'tkazuvchi nerv hisoblanadi. Ya'ni u sezuvchi nerv. Bu markazga olib boradi, efferentdan esa javob reaksiyasi qaytib keladi. Ya'ni afferent nerv sistemasiga ta'sir etuvchi dori vositalari qaysi retseptorlarni ko'rsatadi? Bular bo'lishi mumkin temperatura, bular bo'lishi mumkin taqvim, bilish, ta'milash, ko'rish va eshitishga ta'sir etuvchi dori vositalari. Endi biz afferent innervatsiyaga ta'sir etuvchi dori vositalarini ikkita katta guruhga bo'lib olamiz. Bular afferent nerv oxirlarini sezuvchanligini susaytiruvchi, ya'ni bloklovchi dori vositalari yoki afferent nerv oxirlarini sezuvchanligini kuchaytiruvchi, ya'ni stimullovchi dori vositalariga bo'lib olganmiz. Endi qaranglar, afferent bloklovchilar bular ikkita katta guruhga bo'linadi. Bular impuls hosil bo'lishini va uni nerv bo'ylab o'tishini bloklovchilar, ya'ni ularga faqat mahalliy anestetiklar kiradi. Mahalliy anestetiklar nervda impuls o'tishini to'xtatadi, ya'ni susaytiruvchi yoki bloklaydi. Keyingisi nerv oxirlaridagi retseptorlarni stimullovchi moddalar ta'sirida himoya qiluvchi dori vositalarimiz bor. Ular bo'linadi urushtiruvchi, o'rab oluvchi va absorbent, ya'ni absorbentlovchi dori vositalariga bo'linadi. Endi ko'ryapmiz, mahalliy anestetiklar kimyoviy suzilishi bo'yicha ikkita kategoriyaga bo'lib olamiz. Bular bo'ladi murakkab efirlar va aminlar. Endi murakkab efirlarga xoslashgan desa, o'sha navokain, kokain, benzokain, tetrakain, xlorofluorokain, kokain kiradi. Endi aminlar bo'lsa, lidokain, bupivakain, mepivakain, ropivakain, trilokain kiradi. Endi mana shu yo'llarni ko'p bor aytib, ularni ajratishda oson yo'li bor. Ko'pchilik adashib boradi, qaysi biri murakkab efir, qaysi biri amin. Shunda men aytibmanki, agar dori nomini ta'kidda bitta e bo'ladigan bo'lsa, bu murakkab efir. Agar ikkita e deb yuradigan bo'lsa, aytib bemalol ular amin dori vositalari, ya'ni murakkab efir, ular mahalliy anestetiklarni amidlar guruhiga kiradi. Demak, bu kimyoviy suzilish bo'yicha ikkita katta guruhga bo'lib oldik, ya'ni bular murakkab efirlar va amidlar. Qaysi dori vositalariga kirishini ko'ryapmiz, buni amaliy mashg'ulotlarda yo'qlab aytishlariga to'g'ri keladi. Shunda klinik amaliyotlarni qilamiz. Endi hozirgi biz farmakologiya kursimizda eng asosiy negizi bu ta'sir mexanizmini tushunish. Ta'sir mexanizmi biroz murakkabroq bo'ladi, lekin iloji boricha osonlashtirib tushuntirishga harakat qilaman. Endi mahalliy anestetiklarning ta'sir mexanizmi qanday bo'ladi? Normalda ikki xil bo'ladi. Bular asosan va qisman bo'lishi mumkin. Endi normalda mana bu stimulyatsiya membrana deydigan bo'lsak, normalda bu yer, ya'ni bir ashimiz ishqoriy bo'ladi. Mana buni aytaylik natriy kanali, ya'ni natriy o'tadi, natriy o'tgani hisobiga hujayradan harakat potensiali hosil bo'ladi, ya'ni qo'zg'alish paydo bo'ladi. Bu yerda biza mahalliy anestetik dori vositalarimiz natriy kanalni bloklaydi. Bloklagani hisobiga o'sha nervda impuls hosil bo'lishi yo'qoladi, ya'ni qo'zg'almaydi.
ولا تعصب ميكانيزم خاندي اسوسيستا خاندي ولا اسوسيستا لكن عم استيتيكا لكن عم استيتيكا و يعني ما حل عم استيتيكا يون الاشياء غير يون الاشياء حول الدولة فبنتر البابل بشكل دي يعني يون الاشياء بشكل دي ما حل عم استيتيكا ما حل مهم أنا لا أضع بصاري بلا مدلة ولا كورني عبدالي مدلة وتكن ذاكي أنا كورت لعنة سألت إيون لاش معي حولات غطة وتكن تاكي كين نوع بلا وتكن تاكي انت ست سمنا يعني إيون لاش بيزا لها إيون لاش عشرة بطلب تيكين مانا بو إيون لامس حركة لانا بورا ناتر كانا لانا بلوب لك شنا بي بلا كيوب تما يعني كورت لعنة بل أشعر المخيب تا لكن عمس دي تكلا رمز دران لي بحي غارة بوستاس بولي ديون بوزا لي بوفي بولي ديون بوزا ما بولي Мен мына рассорик блогыды отып турып, ионларга ажыралып, барып, натрий каналларын ички тарапта блоклайды. Буны хисабыга натрийде каналларда натрий өтмейді ва аракет потенциалы хасыл болмайды. Яғни бұл хасыл болмайды. Шуны хисабыға анестезия болады. Енді қысман. Қысманда не болады? Қысманда көбірек гидрофил табиғи дәрі вositalari болады. Бұлар ионлашқан халатта болады. Ионлашқан халатта аракет потенциалын жоғалтыш үшін Ana bu iyonlarımız fakat natri kanalları orkali oda. Natri kanalları orkali oda. İçki tomandan bulundu. Yani cünali bulundu. Bir bakın doğru basitleri. Dizi selamayken hala da oda yaptı. Usturu, ucayları içi de iyonlar geçerli. İçki tomandan natri kanalları bulundu bile yaptı. Şimdi hidrafi, yok ki iyonlaşırken doğru basitleri bulundu. Sen nasıl içtin? Bunlar natri kanalları oda dedi. Usturu, yani iyonlaşırken hala da oda. Natri kanallarını içki tomandan bulundu bile. Bunu hisobiga joyda qo'zg'alish paydo bo'lmaydi. Ya'ni nerv impulslari o'tmaydi. Ya'ni o'sha og'riqni qoladi yoki o'sha sezgi, umumiy sezgi yo'qoladi. Taklif bo'lishi mumkin, temperatura bo'lishi mumkin. Ya'ni mana shu sezgilar yo'qoladi. Mahalliy anestetiklar o'zi shu. Ya'ni o'sha og'riqni yo'qotadi yoki o'sha taklif yoki temperaturani sezishda bo'lib beradi. Endi bu asosiy maqsad bo'ldi. Endi bizda Endi biz bor holatda degani ko'rdik. Endi patologiyada kitoblarda o'qiganlarda patologik o'zgarishlar, ya'ni yallig'lanish jarayonlarida mahalliy anestetiklarda ta'sir susayib ketadi. Ya'ni o'sha mahalliy anesteziya qilganda effekti kamayib ketadi dori vositasi. Buni sababi nimaligini tushuntirib beraman. Ya'ni bunda patologiyada muhit pH-imiz nisbatan kislotali bo'ladi. Kislotali. Kislotali bo'lgandan keyin bizlar lokal anestetiklarimiz hujayralar tashqarisida turib gidrolizlanib ketib qoladi ya'ni ionlarga ajralib ketib qoladi ionlarga tashqarida hujayra tashqarisida tez ionlarga ajralib ketadi mana buna buni aytaylik natriy kanali natriy kreatodi kirib ya'ni hujayra tashqarisida plyus hujayra ichkarisida minus holatda bo'lsak kirib natriy kanallaridan natriy kirib hujayrada impuls hosil qiladi ya'ni qo'zg'alish hosil qiladi harakat potensiali hosil qiladi endi bu ionlarimiz bu yerda faqat natriy kanallari orqali o'ta oladida borib natriy kanallarni ichki tomondan bloklaydi buni hisobiga nisbatan qo'zg'alish bloklanadi lekin hujayra tashqarisida ko'p ionlarga ajralib ketib qolgandan keyin faqat natriy kanallardan o'tishga majbur bo'ladi natriy kanallardan o'tishga majbur bo'lib turib bu yerdan nisbatan kam o'tadi shuning uchun mahalliy anestetiklarni yallig'lanish vaqtida ularni effekti nisbatan sustlashib ketadi ho'p ta'sir mexanizmi nisbatan tushunarli bo'ldi degan umiddaman yana chuqurroq amaliy mashg'ulotlarda gaplashib boramiz ho'p endi anesteziya nima o'zi anesteziya bu sezgini yo'qotish mahalliy anestetik nima desa shu mahalliy qo'llanilgan anestetik dori vositalari endi bizda mahalliy anestetiklar qo'llaganimizda nima bo'ladi desa sezgini yo'qoladi birinchi bo'lib nima yo'qoladi desa og'riq ko'ryapsizlarmi mahalliy anestetikni qo'lladingiz ma'lum bir zonaga qo'lladingiz undan keyin ana shu sohada og'riq yo'qoladi undan keyin nima yo'qoladi temperatura ya'ni bitta joyda siz mahalliy anestetikka bordingizda aytaylik og'riqni his qilishi nisbatan yo'qoldi undan keyin temperatura issiqni yoki sovuqni tezsiz nisbatan sezish sustlashadi undan keyin nima bo'ladi siypalash ya'ni taktil biror narsani tegizdirganingizda sezish nisbatan sustlashadi oxirida bo'lsa bosim yo'qoladi mana biz o'sha zonani bosib ko'rsak nisbatan sust bo'ladi mana shu tartibda sezgilar yo'qolib boradi biz mahalliy anestetiklar qo'llaganimizda endi anesteziya turlari bor bular birinchisi bo'lib yuza terminal anesteziya infiltratsion anesteziya regional anesteziya va oxirida orqa miya anesteziyasi bularni bir boshdan ko'rib chiqamiz ho'p yuza
termin o'zini oldindan ma'lum yuz anesteziya qo'llaniladi. Bu bo'ladi o'sha shilliq pardalarga yoki terini ma'lum bir jarohatlangan zonalarga qo'llaniladi. Bundan tashqari bronxoskopiya ham qo'llanishi mumkin, ko'z va burun halqum operatsiyalarida ular qo'llanishi mumkin. Yuz termin anesteziya qo'llaniladi. Qaysi dori vositalarini qo'llash mumkin desa, biz foydalanishimiz mumkin. Kokain, kokain o'zbek amaliyotida gaplashyapmiz. Kokain hozir nisbatan kam ishlatiladi. Deyarli ishlatilmay qo'yilgan, chunki bu kokain diferiya chaqirgani uchun kokainni yeysin. Keltirib chiqaradi, ya'ni urgan qolish holatlari yuzaga keltiradi. Hozirgi kunda mana benzokain, tarkib anesteziya, tetrakain, ya'ni dikain, primakain, lidokainlar ishlatiladi. Ya'ni bular nima uchun ishlatiladi ekan? Yuza terminal anesteziya uchun qayerlarga? Shilliq pardalarga va terini jarohatlangan yuzalarga. Bundan tashqari, o'sha bronxlarga bronxoskopiya qilish maqsadida ham ishlatilishi mumkin. Bundan tashqari, ko'z va halqum operatsiyalarida ishlatiladi. Endi kimisi infiltratsion anesteziya nisbatan keng qo'llaniladi. Bunda nima bo'ladi desa, teriga, teri ostidagi hujayralarga, muskulga yuboriladi. Bundan maqsad nima desa, operatsiya qilinadigan sohani nisbatan sezuvchanligini bloklash. Bulardan qaysi qo'llaniladi? Navokain, bupivakain va lidokain ishlatiladi. Mana ko'rasizlar, terini ma'lum bir zonasiga yuboradi, keyin kerakli amaliyotlarni bajaradi. Bu ko'proq operatsiya bo'ladi. Ya'ni teriga, teri ostiga, undan tashqari o'sha muskulga yuborish usulimiz, ya'ni infiltratsion anesteziya hisoblanadi. Endi regional, ya'ni o'tkazuvchi anesteziya. Bundan nima bo'ladi desa, bunda to'qimaning ichiga yuboriladi. To'qimaning ichiga qo'llaniladi dori vositalari. Shundan so'ng o'sha sohadagi nerv sezuvchanlik retseptorlarini bloklanadi. Xo'p, bular eng ko'p qo'llaniladi stomatologiyada, keyin tananing quyuq qismlaridagi operatsiya jarayonlarida biz regional, ya'ni o'tkazuvchi tipdagi anesteziyani qo'llaniladi. Qaysi dori vositalari qo'llaymiz desa, ana shu dori vositalarimiz navokain, bupivakain va lidokain keyin qo'llaniladi. Ya'ni aytish mumkin, stomatologiyada anesteziya qilish ma'lum bir zonani og'risizlantirish, sezgisini yo'qotish uchun mana shu dori vositalaridan birontasi foydalanilsa, bu nima deymiz? Regional, ya'ni o'tkazuvchi anesteziya deymiz. Endi eng oxirgisi bo'lib anesteziya turi bu spinal anesteziya. Bunda nima qilinadi desa, mana shu orqa miyani anesteziya qilinadi. Ya'ni bunda spinal nima ko'rishim mumkin, nima qilyapti, kirib boryaptida va ma'lum bir orqa miyaga anestetikni jo'natgandan keyin o'sha yerdan chiqayotgan nervlar bloklanadi. Bularga ikkita turi bor, bular epidural va subaraxnoidal. Ya'ni mana ko'rishim mumkin, mana bu yerda subaraxnoidal bo'shliq bor. Subaraxnoidal bo'shliq. Undan oldin epidural bo'shliq keladi. Biz agar mahalliy anestetiklarni yuboryapmiz, mana epidural bo'shliq yuborishimiz mumkin, undan tashqari subaraxnoidal bo'shliq yuborishimiz mumkin. Demak, ikki xil yuborish mumkin ekan bular. Epidural, subaraxnoidal. Nima maqsadda yuboriladi desak, ular ana shu zonada qandaydir bir operatsiyalar, aytaylik, kesamak kesish operatsiyalarida yoki ana shu quyuq qismlardagi operatsiyalarni olib borishda qo'llaniladi anesteziyalar. Endi bizda ko'rdik, mahalliy anestetiklarni ikkita turga bo'lib oldik. Yo'q, mahalliy anestetiklarni nervni o'tkazuvchanligini bloklovchilar, ya'ni operativ nervni bloklovchilar. Bular bo'ldi. Mahalliy anestetiklar, ya'ni nervni qo'zg'aluvchanligini bloklovchilar, ikkinchisi bo'lsa, ana shu nervni qo'zg'atuvchi, ya'ni stimulyatsiya omillarini himoya qiluvchi. Bularga aytdik, burishtiruvchilar. Burishtiruvchilarga nima kiradi desa, o'sha tanin, emalpostol, ruh oksidlar, ruh sulfati, juda ko'p dori vositalari qo'llaniladi. Bularning ta'sir mexanizmi qanday? Nimani hisobiga bunda anesteziya yuzaga keladi? Biz ko'rdik. Mana bu yerda ko'rdingizlar. Sizlarga osonroq bo'lishi uchun sizni tushuntiraman. Aytadik, mana bu epitelik qavati. Epitelik qavati. Bundan aferit yoyilib ketadi. Aferit yoyilib ketadi. Ya'ni sezimni olib, nima qilyapti? Markazga ketyapti. Bizni mahalliy anestetiklarimiz, lokal anestetiklarimiz nima qilyapti? Bora, ana shu nervni bloklaydi. O'zlarini to'xtatyapti. Endi biz burishtiruvchilar nima qilyapti desa, burishtiruvchilar mana bu yerda agent olib kelyapti. Aytaylik, qaysi agent olib kelyapti? Kimdir burishtiruvchi yoki qaysi dori vositasi bo'lishi mumkin. Bu kelyapti. Epitelik qavatini qo'zg'atmoqchi edi, biz burishtiruvchi dori vositalari nomidan ham kelib chiqib turibdi. Mana bu shilliq qavatini burishtiribdi. Bilasizmi? Burishtirib qo'ygan hisobiga agent ta'sir qilmaydi, ya'ni impuls hosil bo'lmaydi. Bu burishtirish nima hisobiga bo'ladi desa, mana shu yerdagi oqsillarni burishtirish hisobiga, oqsillarni pastlash hisobiga, ya'ni oqsillarni tuzilishini o'zgartirish hisobiga mana bu yerdagi kelayotgan agent omil endi ta'sir qiladi. Tushundilarmi? Lekin anesteziyachilar aferent nervlar o'zini bloklaydi. Endi bizda burishtiruvchi dori vositalari kelayotgan agentga nisbatan burishtirib, oqsil o'zgartirib, hujayralarni qo'zg'alishini to'xtatib qo'yadi. Endi bular o'zimiz burishtiruvchi dorilarni
kitoblarda organik va anorganik dori vositalar ajratib qo'yilgan. O'sha organikka bo'lishi mumkin. Tamin, emalpo'slovi kirsa, anorganikka kiradi, bular rubuk sidr, sulfati, bismut nitrati, achchiq tosh va boshqalar kiradi. Endi ulab oluvchilar va absorbentlar, bular ham ana shu akkreditlash tizimasini bloklovchilar. Ularni o'tkazuvchilar bo'ladi. Bunda nima bo'ladi? Ulab oluvchilarning mexanizmini tushuntirganman. Ana shu o'sha o'zimiz epitelial qavatini yana sarqamiz boshlatdi. Mana afterlar joylar ketayapti. Afterlar ketayapti. Endi bizda ulab oluvchilar. Ularga nazar kiradiz. Kravat shunaqa bilan qaroq bo'lgan ishlar ekardi. Ular nima qiladi desa, mana agent olib kelayotgandi. Agent yozib qo'yib, agent olib kelyapti. Mana bu qismni uzatmoqchi. Jarab uzatmoqchi, yerni uzatmoqchi. Endi mana bu deymiz epitelimiz ulab oluvchilar. Ko'rasizmi? Ulab biz paydo bo'lmay qoladi. Shundaylar ekan, ya'ni agent olib kelyapti, mana bu yerda mana bizni nervlarimizni magnit himoya qilib turibdi. Nusobiga ulanish paydo bo'lmayapti. Bular nima deb qo'llaniladi? Bizda o'sha oshqozon ichak traktini kasalliklari qo'llaniladi. Endi oxirgi dori vositalarimizdan absorbentlar. Absorbentlardan absorbsiyalovchi dori vositalarimiz ularga o'sha tank bilan kiradi. Aktivlangan UB, ya'ni o'rnatilgan to'liq kiradi. Bu nima qiladi desa, bu mana tuzyapman. Yana boshqalar bizga tushunishlari uchun mana aqlga ko'ndirib ketayapti. Qolashtirgan to'g'rilar nima qiladi? Aytaylik, mana bu agent omillar kelyapti. Agent omillar kelib, buni qo'zg'atmoqchi bo'lyapti. Ha? Tushunarlimi? Impuls qo'zg'atmoqchi bo'lyapti. Biz mahalliy qo'llanilgan dorivositalar bilan o'sha absorbentlar, nima qiladi desa, mana shularni o'ziga birik oladi. Endi absorbsiyalovchi, ya'ni absorbentlar haqida gapirgan bo'lsam, ularda o'sha faollashtirilgan ko'mir va talkrani bu nima qiladi desa, mana bu aytadigan ko'rinib bo'lgan bo'lsa, unga ta'sir o'tuvchi agentlarni o'ziga birikadi. Bilasizmi? Agentlar o'ziga birikib, nima qilyapti? Agentlar o'ziga birikib, buni zararsizlantiradi. Ya'ni kelib hujayralarni qo'zg'atolmaydi. Tushunarlimi? Demak, ular xavfli tomondan qolganlarida, ular agentni o'ziga ta'sir qilyapti. Qolganlar nima qilyapti? Mana bu yerda o'rab olyapti, o'rab oluvchilarimiz yoki burishtiruvchilarimiz nima qilyapti? O'sha qarab burishtirib, unda sezgirlikda yo'qotayotgan edi. Bular yana absorbentlar nima maqsadda ishlatiladi desa, diareya bo'lishi mumkin, metabolizm, oshqozon ichak trakt kasalliklarini davolashda ishlatiladi. Bundan tashqari, biz toksikologiyada gaplashganmiz, dori vositalarining zaharlanganlarda bemorga faollashtirilgan ko'mirlik yuboriladi. Nima maqsadda? Shu agentni zararsizlantirish maqsadida. Organizmga dori vositasini so'rilishini kamaytirish maqsadida yuboriladi. Mana sizlar bilan shuncha gaplashganimiz nima edi? Bular aferin innervatsiyani bloklovchilar. Endi bundan buyog'iga sizlar bilan aferin innervatsiyani stimulyatorlar, ya'ni chaqiruvchilar. Bular nima bo'ladi desa, bular ham ikki kategoriyaga bo'lsak bo'ladi. Universal stimulyatorlar, ya'ni keng bemalol qo'llanilishi mumkin bo'lgan, ya'ni organizmga umumiy ta'sir qiladigan, universal ta'sir qiladigan dori vositalar va selektiv stimulyatorlar, ya'ni tanlab ta'sir ko'rsatadigan. Universal stimulyatorlarga kiradi mentol, hamshatli spirti, gadjetlik va boshqalar. Bularni amaliyotda juda keng qo'llanadi. Aytaylik, bemor tushunib ketgan holat bo'ladigan bo'lsa, ishkansa yoki ko'rgansa, ba'zilarda hamshatli spirti qo'llaniladi. Bu kitlar bo'lsa, bemor o'ziga kelishi mumkin. Ya'ni shu aferent innervatsiyani stimullagan hisobiga, uchatgan hisobiga bemor sezadi. Ya'ni o'ziga keladi. Undan keyin esa selektiv stimulyatorlar nima desa, ma'lum bir retseptorlar guruhlariga ta'sir qiladi, tanlab turib. Bular qaysi bo'lishi mumkin? Siz tanlash, undan keyin bo'lishi mumkin qusturuvchilar, ya'ni trigger zonalariga ta'sir qilishi oqibatida undan keyin surgi dorilar, ichak retseptorlarini uzatgan hisobiga bemorda ich kelishi kuzatiladi. Undan tashqari balg'am ko'chiruvchilar qo'llaniladi. Ya'ni ular nima qildi? Aferent nervni stimullar, kuchaytirdi. Unda oldin qarmoqgandi, bundan yoki susaytirdi. Endi bugungi sizlarga juda ahamiyatli va tushunarli amaliyotdan keyin foydalanilgan darsimiz shular tomon bo'ldi. Darslarda keng foydalaninglar. Agar qo'shimcha ma'lumot olish xohlasangiz, bizni Telegram kanalimizga va YouTube tarmog'imizdagi kanallarga bemalol bog'lanib olib foydalanishingiz mumkin. O'zingizni ehtiyot qilinglar, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.